Ular shunday tezlikda yurishar ediki, hatto Tiko ham yetolmasdi. Bizni to'dadagi sherlarning hammasi ishkalda atvichат qila olmay, Afrika choyxonasida osh damlab o'tirishgandi. Faqat sani paxaningdan tashqari. Chunki mana yarimtaga, yarim kilo go'shtga bozorga chiqarib yuborishgandi. Men bo'lsam yarim kilo go'shtni svejiy ola qolay deb to'g'ri qassob tomonga uchdim. Lekin birdan bir to'da buqalarning qurshoviga tushib qoldim. Bozorga chiqib ketganingizni buqalar qayoqdan bilib qolishibdi? Qayerdan bilishdi? Mana boshqa sherlar pastavka qilib yuborishgan ekan. Keyin ular bilan razborkaga kirishdim. Iya, dada, bo'ldimi? Qayoqda deysan? Keyin buqalar duxlarga o'tirib bratanlarni chaqirib kelishdi. Uni gavdasini ko'rganingda edi. Bo'yi naq 4 metr kelardi. Nima? 4 metr? Yo'q, 100 metr 10 santimetr. Sen tushunayapsanmi?